Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. 16-mart hafta kuniga yakshanba Namangan mashina bozoridan o'rtoqlar sizlar uchun Kia, Hyundai, shunga o'xshash pul topar avtomobillarimizni e'tiborlarga taqdim etib boramiz. Do'stlar, bugun bozorga ko'rib turibsizlar, pul toparlarimizni har xillaridan chiqqan videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib borilsa, o'rtoqlar tomonidan changallarimizdan chiqdi. Changan so'ragan obunachilarimizga changanlarni отдельный video qilamiz. O'rtoqlar tomonidan Hyundai, Kia'larda отдельный videosi bo'ladi. Xo'sh, do'stlar, agarda sizlarda ham mobodo shunga o'xshash sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Bozorga kelib sarson bo'lib yurmaysiz. Bizda do'stlar sotish koeffitsiyenti anchagina yuqori. Juda ham ko'p obunachilarimiz avtomobillarni uyda o'tirgan holda avtomobillarni sotib ishlarni bitirib beryapti. Sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, shu tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasiz. Telegram kanal ham ochganmiz. Unga ham o'tib obuna qo'ysanglar, mana shu bozorga chiqmagan mashinalarimiz va bozorda realniy sotilgan mashinalarimizni Telegram kanallarimizda kuzatib borishinglar mumkin. O'rtoqlar, mana уже sezonlar keldi. Mana ko'rib turibsiz, Kia Bongo, Hyundai Porte'larda har xilidan chiqdi. Mana shu boshidan boshlab bir chekkadan ko'rsatib boraveramiz, ha. Necha aka yili buni? 2013-chi? Refrigerator o'rtoqlar 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Qancha yurdi? Yurgan anasini ko'rib buniki 400 ming. 400 ming atrofida yo'l yurgan. Kraskalari endi bor, kosmetika. Unaqa strashniy udar kaltaklari yo'q, ha? Xo'p, bo'ldi. Unaqa strashniy udar kaltagi yo'q. Motor qanaqa? O'zinikimi? O'ziniki 33 talik. 33 talik. Korobka motor. Korobka motor yangi bosildi. Ha, chiroqladi ham, ha? Ledlar qo'yishibdi o'rtoqlar. Balon holatlari, salonlarni ham bir qator ko'ringlarchi. Mashinamizning mana salon holatlari ham juda ham yaxshi holatda. O'rtoqlar, mana orqalari, joylarimiz bor. Mana bu tomonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Mashinamizni mana xo'p, salonlari yaxshi holatda turibdi. Gazi 100 talidan 2 tami? 100 talidan 2 ta. Ramalar but-butun, ha? Hop, resor qo'shilmaganmi? Qo'shilgan. Qo'shilgan, ha, restoran. O'rtoqlar, mana tayyor resorlargacha qo'shib qo'yibdi. Nechta tonna yuklaveramiz endi bunga? 2 tonna norma. 2 tonna norma. Ishlaydi xolodilniklar misol. Ishlari ishlaydi, hamma yoq ishlaydi. 100%, ha? O'rtoqlar, mana yukxonalari, xolodilniklari 100% ishlaydi deyishyapti. Xohlagan raqamimiz bo'ladi. Xo'p. Zadniy kameralarimizgacha turibdi o'rtoqlar, zapaskalarimiz, mana taglari ko'rishinglar mumkin. Mashinamiz mana yonida ham eshiklari bor. Xo'p. Bu faqat hozir metan-da. Metanmi? Propan tushiradi. Propan ham tushiradi. Xo'p, puli necha pul aka buni? Buni 14800 dan tushib beramiz. 14800 dollar kami bor. Kami bor. Hali bozor bo'lmadi? Yo'q. Hali bozori bo'lmadi o'rtoqlar. 14800 kelishtirib beramiz. Variant chiqadimi aka? Bir pachka berilsa, 2 joyga qo'yib beraveramiz. Ha, 10 mingga bo'lsa, qolganini 2 joyga variantga chiqarib beraveramiz, ha? Bo'ldi, o'rtoqlar, mana. Devolarga barterchi? Bo'laveradi. Devoga ham barter bo'laveradi, ha? Devoga ham o'rtoqlar barter bor deyapti. Keyingisi 2014. 2014. Qancha yurgan bunisi? Bunisi 400 ming yurgan. 2014 400 ming atrofida yo'l yurgan. Motor o'ziniki. O'ziniki, bu ham. Rasxodi yo'q. Xo'p. Strashniy udar kaltaklar yo'q, ha? Yo'q. Tayyormi bu ham ishga? Tayyor, reflargacha ishlaydi. Reflargacha ishlaydi deyapti o'rtoqlar, mana. Ko'ringlarchi, balon holatlari ko'rib turibsizlar, yaxshi. Mana mashinamiz salon qismlariga ham e'tibor beramiz. Xo'p, mana orqa ich salonlari, video registratorlarimizgacha bormi? Lenovo kameralargacha bor. O'rtoqlar, mana orqalari, sidinalarimiz. Xo'sh. Bunda ham 100 talidan 2 ta, ha? 100 talik, ha. 2 ta 100 tali bunda ham o'rtoqlar, mana orqa balonlarimiz. Ramalar butun, ha? Ha, tiniq. Tiniq. Ular ham buzilmaydi. Aha. Mana Budkalari ham. budkalari ham shu yoqdan kelgan, ha? Ha, zavod kelgan. Zavodda kelgan. Ochib ko'ringchi. Mana ishlari. Bu ham 100% ishlaydi, ha? Ishlaydi, javob. Mana o'rtoqlar, Ko'rishlar ko'rishlar. Marojnalarni ham, sut mahsulotlarini ham bemalol tashlayverasizlar o'rtoqlar. Xo'p, bu ham ishga tayyor hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. Xohlagan taklif bo'laveradi. Puli necha pul aka buni? Pulini aka 18 ga beramiz. Bu nimaga qimmat bu 18? 1 tonna 200ligida bu. Ha, bu 1 tonna 200ligi. Bunisi necha tonnalik bu? Bu 1 tonnalik. Ha, Bu 1 tonna 200, u 3 tonnani indamay olib ketaveradi. bu ya? Ha.
Shtunni xotirjam olaveradi. Bemalol ketaveradi. Qiynalmaydi. Yo'q. Xo'p, buni qancha atrofda qilib beramiz aka? Bu 18 ming qimmat emasmi? Yo'q, o'zi yaxshi, yengilroq. Biz ham sotishimiz kerak-ku. Variant bu ham shu 10 ming pachka berganga qolganini qilib bera olamizmi? Ha, bir 12 ming, 13 ming puli borga buni ozmos qo'yib beraveramiz. Variantga. Variant. Variantga o'rtoqlar mana chiqsadi. Devo mashinalarga barter bor-a? Bor. Devo mashinalarga Qilib beraveramiz, farqi yo'q. bankka ham chiqaveradi. Lekin uzoq muddatga bermaymiz. Ha, uzog'i 3-4 oymi? 1 oy 2 oy. Uzog'i 1-2 oy. Ha. Bo'ldi. Bolalarni sotib qilib berishaveradi. Xo'p, yaxshi o'rtoqlar mana qaysi biri ma'qul kelgan bo'lsa ham, ikkalasi ham bitta sizlar aka. Ha, o'zimizniki. Telefon- Qandaqimiz bo'laveradi. Telefon raqami necha aka? 77 lik aka. 77 kodi bilan 260 260 3898 a shu nomerlarga do'stlar mana Oybek kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga aka bozordan yengil qilib beramizmi? Yana bitta nomer yozib qo'ying ashimga. Ha, bo'ldi. Mabodo unga tusha olmasanglar 90 3lik 3lik 261 261 04 04 raqamiga do'stlar mana bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Xohlagan ustalarni olib kelib minib ko'rib tekshirib olishaveradi. Manzil qayerda edi aka? Namangan rayon Toshbuloq. Namangan rayon Toshbuloq tumanida ekan. Mana aka bilan aloqaga chiqib, borib ko'rib, tekshirib, ana shu avtomobilimizni ham xarid qilib olaverasiz. Aka bozorlaringizni bersin, salomat bo'linglar. Xo'p, sog' bo'linglar. Ketdik navbatdagisi. Bunisi kimdan? Ko'rsak bo'ladimi? Necha yil aka? 2012. Hyundai Porter. Motor qanaqa aka? 33 talik, ha? Rasxodlari yo'qmi? Rasxod yo'q. Korobka, moz hamma yog'i joyida, hadoylari ham yaxshi holatda. Strash motor kaltaklari yo'q. Petnosi bor shu. Petnosi? Eshigida. Ha, eshigida petnosi bor deyapti. O'rtoqlar mana ko'ringlarchi, mashinamiz bir qator mana Hyundai Porter so'raganlarga akalar mana shuni eshitib turaylik. O'tinglar. Mana salonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz o'rtoqlar. Hyundai Porter so'ragan obunachilarimiz. Aka yurgani qancha? 530 ming halol yurgan, ha? 530 ming o'rtoqlar halol yuribdi. Mana salon holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobilimiz. 90-95% ekan, orqalari ham o'rtoqlar. Jami 10 ta bo'ladi. Zapaskalari ham bor. Gazi 100 talidan 4 ikkita bagaz bor. 100 talidan 2 ta. 100 talida. Rama butunmi? Svarka yoriq joyi yo'q, ha? Svarka yoriq joyi yo'q deyapti o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi. Xo'sh. Mana o'rtoqlar orqalari chiroyli qilib mana ochib qo'yishibdi, taglari mana bo'ldi, ko'rishinglar mumkin. Hozir so'raymiz, xolodilniklari ham ishlaydimi yo'qmi? Mana o'rtoqlar zapaskalarimiz. Mana orqalari, risollarimiz, kameralarimiz ham bor ekan bunda ham. Mana. Xo'p, yaxshi. Menimcha ramalar butun deyapti. Mashinada kamchiligi yo'q. Hujjatlari ham joyida deyapti. Mana eshikda o'rtoqlar mana mana yerda ozgina kraskasi bor ekan. Xo'p, aka ishlaydi xolodilnik 100%. Freonda quvvatlanadi bo'ldi. Ha, hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Nech pul deyapsiz aka buni? 13,5. 13,5 ming. Ozgina kami bor. Ozmos kam bor. Variant. Antiradar podarka. Ha, antiradar podarka. Variantga chiqadimi? Yo'q. Nalichka. Faqat naqd. Kvartira ham yo'q boshqa devo mashinalarga. Yo'q, o'rtoqlar faqat naqd puli borlar aloqaga chiqsalar, qancha atrofda yutib qoladi aka bu? Telefon qilishaversin. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik 985 985 91 11. 91 11 raqamiga do'stlar bemalol general chiqadimi? Kelishamiz. Bo'ldi. Manzil qayerda aka? Namangan Pop tumanida do'stlar mana bemalol aka bilan bog'lanib, borib ko'rib tekshirib, xohlagan ustalarni olib kelib, meni ko'rib tekshirib olishaveradi aka. Do'stlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Aka bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xolis telefon qilishadi. Bunisi kimdan ekan bu? Ko'cha bo'ladimi aka? Necha yili buni? O'rtoqlar, navbatdagi Kia Bongo so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskalari Kraskasi yo'q. yo'q, toza. Toza o'rtoqlar. Qancha yurdi aka bu? 220 ming halol o'zini yurgan, ha aka. Motor o'ziniki 130 talimi? Xo'p, bo'ldi. O'rtoqlar mana ko'ringlarchi. Kia Bongo so'ragan obunachilarimizga balon holatlari, salonlarni ham mana bir qator ko'rishingiz mumkin. Apshikalarimiz o'rtoqlar mana shoshmasdan chiroyli qilib ko'rsatib bo'laveraman.
chexollarimiz ham mana bir qator ko'rishlar mumkin. Mana belkalarimiz turibdi. Xo'p, tagida ko'riklarimiz bor. Mana orqalarini ham bir qator ko'rishlar mumkin. Salon yomon emas o'rtalar mana. Xo'sh. Gazi nechta aka bunda? 80 talda ikkitami? 80 taldan ikkita. Rama butun ha? Ramalari butun deyishyapti. 80 taldan ikkita metan gazlari ham bor. Xo'plar mana hozir konalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu xolodilnik yo'q ekan o'rtalar mana. Taglardan mana bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana zapaskalarimiz yo'q ekan bunda o'rtalar. Xo'sh. Mana yonida eshiklari bo'lishi kerak. O'rtada mana bu yoqda yana bitta 80 talik gazimiz. Zapaskalar bormi aka? Bor a? Xo'p. Nech bilyapti aka buni? 12,5 ming. 12,5 ming kam bor. Bozor bo'lmadimi hali? Bozor bo'ldi. Nech pulga kirdi desa bo'lmasa aka? 11,8 ga. 11,8 naqd. Naqd. Baho qilishda bermadingiz. Yo'q, bermadim. Naqd bo'lsa beramizmi o'sha bermaganingizga? Yo'q, hech yo'q. Qo'shamiz a, o'shanga ozmaz yurganga berib yuboramiz a. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Generalniy оформление bo'ladimi? Ha, farqli. Generalniy оформление bo'laveradi deyapti. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q ekan o'rtoqlar mana. Ko'ringlarchi. Hozir aka telefon nomerlarini ham hozir aytib o'tamiz. Xo'p, hozir. Hozir klientlar yurgizib ko'raychi deyishyapti o'rtoqlar mana. Xo'p, qashini bilaylik. Ya, albatta. Ana. Nima deysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlatdi o'rtoqlar mana motor ovozini eshitishlar mumkin. Ha, shu. Ovozini eshitdi. Ovozi yaxshi, motorlar mana. Xo'p. Hozir shunday ekan, nomerni olaylik. Va aka, telefon nomeri nechi? 94lik. 94lik. 481 481 83 83. Manzil qayda aka sizga? Baliqchimi? Baliqchida. Bo'ldi aka, mana xudo xolasa telefon qilishadi, "Oy, yuzdan ko'rdim" deyishganga bozorda yengil qilib beramiz aka. Bo'ldi, do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Xo'p, yaxshi aka, bozoringiz bo'lsa salomat bo'ling. Xudo xolasa telefon qilishadi. Ketdik o'rtoqlar, biz navbatdagi mashinalarimizga o'tib boraveramiz. Mana tomonda ham Hyundai bor ekan. Mashina ham bir qator. Bu akalar sizlardanmi Hyundai? Kim ekan egasi? Akalar sizlardanmi? Kimdan bu? Abrar aka. Orqada egalarimi? Ha, hozir so'raymiz. Kia Hyundai Porter. O akalar sizlardanmi bu? Ko'rsak bo'ladimi? Nechinchi yil bu aka? 11 yil. 2011-yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, Hyundai Porter a? Xo'p, mashinamizni mana ortidan boshlayveramiz o'rtoqlar. Xo'p. Nechta ton yuk oldingiz aka bunga? Yuk qancha oldingiz? 3 tonnagacha ham yukladi. Ketaveradi, qiynalmaydi, xotirjam o'rtoqlar. Tayyorlangan 3 tonnaga. Qo'shilgan restoran ha? O'rtoqlar mana restoranlargacha qo'shib qo'ygan zapaska hamma yog'i bor ekan ha. Xo'p, bu o'zingiz yasasiz shekli, tentinami? Ha, yasadik, tashqarisini haligi ichkarida hatto bermasligicha mayda palga qo'yilgan. Panel orasida palga qo'yilgan. Ha, palga qo'yilgan. Ha. Ha. Yaxshi, demak, tenportlarga ruxsati bor. Ha? Mana orqa balonlarimiz gaz 100 tadan ikkitami? Bitta 100 talik da 80 talik bo'ladi. 180 ta jami, ha? 180 ta. Balonlari yangi. Yili necha dedingiz? 11. 11. Qancha yurgan bu? 466 ming balon. 466 ming yo'l yurdi. Motor 26 talik o'ziniki. 26 talik o'ziniki, rasxoti yo'q, ha? Ishlaydi. Hamma yog'i ishlab turgan mashina, ha aka? O'zimniki, o'zim mingan mashina. Xo'p, nech bilyapsiz? 12,5 mingdan so'rayapmiz. 12,5 ming kami bor. 12,5 ming. Bozor qilishmadimi hali?
Bozor bo'lyapti. Hech pulga kirdi aka, sir bo'lmasa. Sirroz bu bozorda hali narx to'g'ri bo'lgan qo'ydi, mahallada 10,5 ga kirdi. Ha, o'zingizlarda mahallada 10,5 ming baho bo'ldi, bermadingiz. Yo'q. Chipcha qo'shganga beramiz demak-a. Ustiga qo'shganga beramiz. 10,5 ga berishmayapti o'rtoqlar, naqqa. Ustiga yurganga, qo'shganga beramiz deyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Kamchilik yo'q. O'zingiz nomingizmi? Dadamlar nomida muammo Ha, yo'q. iranli afarimlar chiqaveradi. Iranli afarimlar chiqadi. Do'stlar, bexijolat mana xohlagan ustangiz olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib olishaveradi. Aka, manzil qayerda sizga? Manzil Jamashida. O'zimizga. Namangan Mingbuloq Jamashida. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqilsa, men salonni ham bir qator ko'rsatib qo'yay, ha? Ha, bo'ldi mana. O'rtoqlar, salon holatlari 466 ming yurgan ekan, ha? Xo'p, mana salonlari ham o'rtoqlar ko'rishinglar mumkin. Xo'p, tepada bagajlarimiz ham bor ekan, ha? Xo'p, yaxshi aka, xudo xolasa telefon qilishadi, aka. Nomerda aytdik-a? Nomerda keldi. Ha, nechi nomer? 94lik. 94lik, xo'p. 276 276 88 88 81. 81 raqamiga Oybeguz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozordan yengil qilib beramiz, aka. Bo'ldi, aka. Bozoringiz bersin, salomat bo'ling, dog'las telefon qo'yishadi. Do'stlar, ketdik. Biz navbatdagi mashinalarimizni o'tib boraveramiz. Mana tomonda changallarimiz, hayfelarimiz chiqdi. Bularni отдельный video qilamiz o'rtoqlar, iloji boricha. Xo'p, bu tomonda bir ko'raylikchi. Akalar, sizlardami? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechi ekan yili? 2009 ha? O'rtoqlar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Hyundai Porter. Motor qanaqa aka? Starex motor. Rasxodlari yo'q. Xo'p, qancha yurgan? O'zgarganda endi motor qo'yilgan. Ha, bo'ldi. Xo'p, strashniy udar kaltaklar yo'qmi? Bo'lsa oldi ozgina bor. Oldida. Ha. Yo'q. Surishtirishlar yaxshimi? Ishga tayyor mashina, rasxod yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Propan. O'rtoqlar. Propanda. Ha. Nechtalik propan? 145 ta. 145 talik propanda. Qancha kilometr yurasiz shu bilan? Danliga bo'lsa 900 yuradi. Danliga bo'lsa 900 kilometr yuraveradi. Bitta zapravka bilan, ha? Nechta tonna yuk oldingiz? 2 tonna, 2,5 tonna, 3 tonagacha olaveradi. 3 tonagacha olaveradi. Tekis yo'lda 3 tonnadan ham yuraveradi. Ramalar butunmi? Svarka oriq joylari yo'q, ha? O'rtoqlar, mana rama qismlarini ham ko'rishingiz mumkin. Orqa balon holatlarimiz. Balonlar yangi. Balonlar fashti yangi ekan o'rtoqlar, mana bortimiz holati ko'rishingiz mumkin. Mana tagidan ham zapaskamiz bor ekan o'rtoqlar. Xo'sh, hozir bu tomondan ham bir qator mana ko'rsatib qo'yamiz. Mana propani o'rtoqlar. Propanlarimiz bu tomon balon holati. Endi oldida ozmas qishlarda qaydadir kraskasi bor deyapti. Aka, puliga nech pul? 11 ming. Kami bor a? 11 ming dollar o'rtoqlar kami bor deyapti. Variant barter chiqmaydimi? Faqat naqqa sotamiz a? Bozor qancha qildi, sir bo'lmasa? 10 mingga bermadingiz. Naqqami? Qo'shamizmi? Ha. 10 ming naq bo'lsa berib olmaysizmi ehtiyot? O'ylab ko'ramiz a? Bo'ldi, hujjatdan muammo yo'q. Generalniy afarimlar chiqadi. Telefon raqamingiz? 95 215 22 77 ha. Bo'ldi do'stlar, shu nomerlarga Oybeguz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga aka bozordan sal yengil qilib beramiz aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Manzil qayda? Chortoq yo'lida shayda ekanda demak ha. Xo'p aka, dog'las telefon qilishadi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana yerda ham bitta Kia Bongo'miz bor ekan, hozir buni ham bir so'rab bilamiz. O'rnida ham yana bitta bor ekan. Sizlardanmi aka? Bongo, ko'rsa bo'laveradi? 2009dan yozib qo'ygan mana yerda. Ha, ma'lumoti mana bu yerda. 2009-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar navbatdagi Kia Bongo. Xo'sh. Kraskalari-chi aka buni? Top toza. Qancha yurgan bu? 400 ming Koreyada yurgan o'rtoqlar. Bu O'zbekistonda yurmadi. Balonlar yangi ekan o'rtoqlar. Mana salon. Zavodskoy propanda. Zavodskoy propanda ekan o'rtoqlar. Mana mashinamizda salon holatlari, o'rtoqlar mana motorlarigacha ochib qo'yishibdi. Tayyor qilib mana. Ko'ringlar-chi.
Salon. Mana 423 ming kilometr yurgan. Motor o'ziniki aka. Motor o'ziniki o'rtoqlar mana. Ramalar ko'rishingiz mumkin. Orqa balonlarimiz holati xo'sh. Mana ikkonasini ham bir qator ko'rishingiz mumkin. Bu ham xolodilniklari olib qo'yilgan ekan, lekin ichlari yaxshi holatda turibdi. Taglari o'rtoqlar mana. Ko'ryaptimi? Xo'sh, yonida ham eshigi bor. Hozir puliga qiziqaylikchi o'rtoqlar, necha pul deyishyapti ekan. Aka, puli necha pul? 16 mingdan o'tib beramiz. Hali bozor bo'lmadimi? Ha. Hali bozor qilishmadimi? 14,5 ming qilishdi. 14,5 ming naq bo'ldi bermadingiz. O'zbekistonda yurmagan, zavodskiy propan motor o'chilmagan. Hali motor ochilmagan, ha? Koreyada yurgan. Koreyada yurgan. Qo'yib beraman kerak. Metanni ham qo'yib berilaveradi, ha? Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Muammo yo'q. Shunday notarslik beradi. Ya'ni, variant bateriya yo'q, ha? Ya kelishamiz. Hozir 1-2 oyga kelishyapmiz. Devo mashinalarga bater bormi? Bor. Qilaveramiz. O'rtoqlar, Devo mashinaga bater bor. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Ma'qul kelsa telefon raqam yozib qo'ygan ekan. Do'stlar, mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Xo'p, 99lik 359 64 61. Mana shu nomerlarga Oybek kanalidan. Ishini motorni yurgizib beraman. Ha, bo'ldi. Bitta yurgizib beringchi. O'rtoqlar, mana zavodskiy propanda ekan mashinamiz. Mana. Motorni qaranglar ishlasin. Motor hali ochilmagan haqiqatdan. O'rtoqlar, mana ovozini ham ko'raylik. Soat bo'yi ishlab turibdi mana. Gap yo'q. Necha kilometr yuradi aka propani? 500 kilometr yuradi bitta zapravka bilan, ha? O'rtoqlar, bitta zapravka qo'ysanglar mana 500 kilometr yo'l bosib o'taverar ekansizlar. Bo'ldi aka, xudo xolasa telefon qilishadi. Oybek kanalidan ko'chib deganlarga yengilroq qilib beramiz aka. Xo'p, aka bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xo'sh, o'rtoqlar, bu yoqda changanlarimiz, shingraylarimiz chiqibdi. Mana edi. Kia yangisi bor ekan o'rtoqlar. Mana shuni ham bir qiziqib ko'ramiz. Kia kimdan ekan akalar bu? Ko'rsa bo'ladimi? Necha yil aka bular? 22. O'zimiz chiqarib ko'ringlar. Ha, shayda ma'zur aka, olaman. 22, ha? Xo'p, qancha yurgan aka bular? 17 ming yurgan ekan. O'rtoqlar, 22, 17 ming yo'l yurgan, ha? Top-toza. Top-toza, xudo xolasa. O'zbekistonda yurmagan bo'lsa kerak. O'zbekistonda nomer olib kelish uchun yurdi. Ha, nomerga borib keldi xolos. Nomerga borib keldi xolos, yurgani yo'q O'zbekistonda. Bu o'sha yangi vipiskasidan-da. Zavodskiy propan. Zavodskiy propanda, o'rtoqlar, mana balon holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Aka, mana shunday salonni ko'rib qo'ying. GLS politsiyasi, ha? O'rtoqlar, mana salonni ham ko'ringlar. Xo'p, mana sidinalar ham koja. O'rtoqlar, mana qiziydi, soviydi, rullar ham isiydi, ha? Qizitadi o'rtoqlar, hamma yoq bor o'rtoqlar, qulaylik. Shu full bar anaqasi, pozitsiyasi o'rtoqlar, mana ortlardan uni ko'rinishlari, salonni ko'rib turibsizlar, juda ham zo'r holatda. Mana tayyor. Tent bo'ltiga ham ruxsati bormi aka? Tentga ruxsati bor. Tentga ruxsati bor, ha? O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Orqa balon. Aka, necha kilometr yuradi bu? Zavodskiy propani bilan. 400-450 atrofida yuraveradi, ha? O'rtoqlar, mana 400-450 kilometr yo'l bosib o'taverar ekanmiz. Bitta zapravka qo'ysak, mana zavodskiy propanimiz bu yoqda. Xo'p, zapaskalarimiz hamma yog'i. O'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar, joy-joyda turibdi. Eng asosiysi o'rtoqlar, narxi qiziq endi. Aka, buni narxi necha pul endi buni? 28 ozgina gami bor. 28 ming Ozgina gami bor. ozmoz kametr beramiz aka. Bozor qancha qildi aka? Real. Bozor hali narx qilmadi. Hali narx bo'lmadi. Bu birinchi chiqishi bozorga düşmasam, ha? O'zi kecha kun nomer taqilgan 15-mart kuni. 15 kecha men nomer taqishibdi o'rtoqlar. 14-kuni bojxonadan chiqqan mashina. Ha. Necha pul qilib beramiz aka buni endi? Variant partiyalar bormi? Yo'q, variant faqat naqdga. Faqat naqdga 28 mingdan tushib beramiz, ha? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Hujjatlardan muammo yo'q. Generalni chiqaradimi? O'tkazib olish kerakmi? Chiqara olmaymiz, prostoy bilan o'tkazib olish chiqaradi. Ha, prostoy bilan o'tkazib olish chiqaradi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 33
kuchli. 33 kodi bilan 700 710 10 00. 00 ha. Aha. Shu nomerlarga do'stlar Oybek kanalidan ko'p chiqindilarga bozorda yangiroq qilib beramiz aka. Kengroq beramiz. O nargam sizdanmi? Yo'q, yo'q, bizdan emas. Bu boshqa. Xo'p, manzil qayerda aka sizga? Manzil Namangan To'raqo'rg'onda. Namangan To'raqo'rg'onda ekan. Akaga bemalol aloqaga chiqib, borib ko'rib, mana tekshirib ushbu avtomobilingizni ham xarid qilib olishingiz mumkin. Qo'shimcha nomer ham aytib qo'ying. Ha, mabodo unga tusholmasanglar, yana bitta nomer 99 99 kodi bilan 345 345 36 11. 36 11 ha, shu nomerlarga ham mana bemalol murojaat qilaverasiz. Aka bozoringiz bersa, to'g'ri telefon qilishadi. Xo'p. Mana do'stlar, Kia Bongo so'raganlarga. Bu aka sizdanmi bu Kia? Ko'rsak bo'laveradimi? Necha yil buni? 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Do'stlar, navbatdagi mana Kia Bongo avtomobillarimizni ko'rsatib o'tamiz. Kraskalari qanaqa aka endi buni? Kraskasi borda. Unaqa strashni udar kaltalar yo'qmi? Petnolar bor, ha? Kraska bo'lgan, ozmoq bo'ladi. Qancha yurgan aka bu? 400 qancha yurgan? 400 ming atrofida yo'l yurdi. Motor 133. 133 tali motor, ha? Rasxodlari yo'q. Yo'q, rasxod. Rasxod yo'q. Ishga tayyor mashina aka. Mana salonlarni ham bir qator ko'ringlar o'rtoqlar. Xo'p, 400 ming atrofida yo'l yurdi deyishyapti o'rtoqlar. Mana mashinamizni salon qismlari ko'rishingiz mumkin. Ashkalarimiz polni. Xo'p, tent yo'qmi aka? Tent bo'ltiga ruxsat bormi? Bor. Gazi 100 talidan 2 ta. Jami 200 ta metan gazlari bor o'rtoqlar. Orqa balon, ramalar butunmi? Svarka yoriq joylari yo'q, ha? O'rtoqlar mana tagiga zapaskamiz yo'qmi? Zapaska topamiz. Bor, ha? Zapaskasini qo'shib beramizmi? Orqasi bor. Xo'p, nech pul deyapsiz aka buni? 16200. 16200 kami bor. Bozor qilishmadimi haliga? Nech pul atrofida qilishdi aka? Narxi Bermaganingiz. 15300 qilishdi. Oxiri 15300 qilishdi, bermadingiz. Naqd bo'lsa beramizmi? Endi unga hozir Bitta qo'shamizmi? 15300 dollarga do'stlar ozmas qo'shganga berib yuboramiz deyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Bu variant barter yo'q, faqat naqd. Do'stlar faqat naqd puli borlar aloqaga chiqasizlar. Xo'p, manzil qayerda aka? Namangan shahar, Rostov, Namangan shaharda. Bo'l. Telefon raqamingiz 95 95 kodi bilan 036 036 08 08 ikkita 0 raqamiga do'stlar Oybek kanalidan ko'rib chiqsin deganlarga aka bozordan yangiroq qilib beramiz aka. Xo'p, aka bozoringiz bersa, xudo xolasa telefon qilishadi. Xohlagan ustalarni olib kelib minib ko'rib tekshirib olishaveradi aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersa, xudo xolasa aloqaga chiqishadi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Menimcha o'rtoqlar boshqa bunday Bongo, Kia Porterlar ko'rmadim bu yoqda. Yuk mashinalarimiz, bu yoqda Gazel, Zil, Kamaz shunga o'xshagan mashinalarimiz. Endi o'rtoqlar mana bu tomonda Changan, Shinray so'ragan mashinalarga bularni отдельный video qilamiz. Kanalimizga kirib ko'rishingiz mumkin.